10000 dollarga yaqin pul ketgan Gentra. Bilasizlar, bu sotilyapti. Nech pul bu mashinaning narxi? Realni narxini ayting. Realni bo'lgan narxi kam 21 ming. Har xil negativ gaplar bildiravermanglar, akalar. Bu mashinani bilarlar, nech pul ketganini, qanaqa mehr ketganini bilarlar. 23 mingga olarlarmi, 24 mingga olarlarmi, bu akamni o'zlari bilarlar. Sotilayotganining sababi bularga pul kerak, zaril bo'lib qoldi. O'shaning hisobiga mana mashina bor ekan, sotayotdilar, mazani qildilar. Sotiladi surochnik, lekin mashinaning holati hali ham idealni turibdi. 5000 kilometr yurganlar mashinani olganlardan beri. Xullas, mashina 31000 yurgan. Olish kerak, haydash kerak, mazza qilish kerak. Mazza qildingizmi, aka? Kayf qildim, seriozdim. Salondan boshlaymiz. Birinchi bo'lib ko'zga tushadigan narsa tablo. Procardagi akalarimizga qilib berishgan, premier tablo qo'yilgan, hammasi birga bir adinkadnamo ishlaydi. Rul qo'yilgan, anatomitski qilib, iminoy qilib o'zim uchun yasatganman bu rulni. Teglari qalin, tepalari ingichka, takoy surishga udobniy qilib qilingan. Xo'p, climate control bor, test monitor bor, apparatura bor, kolonka bor, hammasi bor bu mashinada. Mashina to'liq shumizolyatsiya bo'lgan, 5ta sloyli STP mahsulotlaridan gurutlargacha qilganmiz. Xullas, mashinachi koptu, mazza qorasizlar, motori zuklari ham salonga kirmaydi. Mazza qilib yuradigan mashina bo'lgan, ishonaveringlar. Xo'p, polni salon tikilgan, tapetkan ustlari mana kombinatsiya qilingan, koja alikantara sidinalari tikilgan, salon polnista pertiyashga qilingan, afishkalar ham ko'rayotganingizdek mers podsvetkalar qilingan, black piano aqua printlar, xrom, mana xrom kulchatorlar, xullas hammasi bor deb bu mashinada. Medigar plutlari bor. Xo'p, bu yerda plafon, Malibu plafon qo'yilgan, yasalgan, zavod qilingan, zavod ishonaveringlar, zavod qilib yasalgan. Ikkin, mana bu yerda Malibu luksetkalari bor, hozir mana chiqadi. Mana Malibu luksetkalari original qo'yilgan. Tepaga bundoq qarasanglar, yulduzli osmon. Qaranglar, voy voy voy, yulduzlar uchyapti-yu. Xullas, hamma narsa bor. Captiva Bradley bor. Oldini polni syomka qilib ketadi. Olish kerak, mazza qilib haydash kerak. Malibu bar, mana polni flok qilingan ichlari. Mana bu yerlari ham flok bo'lgan. Ikkin karmashkalar hammasi flok bo'lgan. Ichlarigacha flok qilib sepilgan. Original Mercedes-ning o'sha barxtlari bilan sepilgan. Ana endi eng qiziq joyiga keldik. Mana ko'rasizlar. Nimaligini bilasizlar, ko'pchilik akalarimiz bilishdi. Ishlayaptimi yo'qmi? Ko'ramiz. Ketdi. Opa, mana. Mana akalar, sizlar oladigan mashinalarda mana mana shunaqa narsa bo'ladi. Bitta bu. Hali hech qanaqa mashinaga qilinmagan. Buni men o'zim ijod qilganman. Bir hafta davomida vaqtim ketgan shu narsaga. Ana endi tashqarisini ko'rsataman sizlarga. Birinchi bo'lib kapotni ochamiz. Kapotni ichida nima turibdi? Kapotni ichida motor yo'q. Motor o'ziniki. Motor o'zgarmagan. Bu yerda mana ekonom qiladigan apparatlarigacha qo'yilgan. Mashina ko'rayotganingizda ideal holatda. Xo'p, oldi mordasi polnisi broni plonka bo'lgan, amerikanka qo'yilgan, optra qo'yilgan, amerikankani ichini qora matbiy qilganmiz. Xo'p, laboy taqilgan, toza turetski qora laboy taqilgan, bu originali krugoy keramika tonirovka, kuzov polnisi keramika bo'lgan. Ko'rasizlar, mashinani yonib turishini, mashina tayyor akalar, black piano qilingan, ya'ni stoykalari, ikki bakoylarigacha, bu yerda silifoylari qo'yilgan zonalari. Xo'p, mana mashinaga ham mehr ketgan. Saro Pavarottisini qoraytirganmiz. Malibu dvorni, Malibu original farsunkasi ham qo'yilgan. Yumshoq balon taqilgan, yangi mana lassa baloni 4ta sezonga ketadigan, ya'ni qishki sezonni balon taqilgan yumshoq balon, lassani bilasizlar o'zi. Xo'p, bu mashinani olish kerak bo'ldi. Mazza qilib haydash kerak. Bu narxga topa olmaysizlar, ishoninglar. 21 ming dollarga shokolad narxda. Bunaqa narxga qila olmaysizlar, akalar. Yangi mashinani narxi nech pul hozir? Misol uchun 17 ming, 18 ming, 19 ming dollargacha. 2000, 3000 dollarga bunaqa navorot qila olmaysizlar. Tayyor navorot. Vaqtingizni ketkizmaysizlar, ikkigin ovora bo'lib yurmaysizlar. Olinglar, bo'ldi. Mazza qilinglar. O'zim uchun qilganman, sizlarga ravo ko'ryapman. Telefon qilinglar-da, sodasini qilib baraka qilinglar.